Oh, the yazın. Tips yazın. Men ham shu ishga qodirman. Men ham shu ishga qodirman. Mening ham qo'limdan keladi. Alloh menga ham imkoniyat bergan. Allohning qudrati cheksiz. Mana shu so'zni unutmang. Shior qilib oling. Odam qachon shubha bilan qaraydi, meni qo'limdan kelarmikan? Agar u aytsa-ki, "Ey Alloh menga ham imkoniyat bergan-ku. Men ham shu ishni qila olaman. Men ham shunga qodirman" deb o'ziga o'zi ahd qilsa, hozirgida yoniga nima? Mehmonxona biznesi katta biznes degan fikr o'zgaradi. Oddigina bitta uchastkadan arendaga olib boshlab katta bir mehmonxonaga aylanishi mumkin. Sizda ham xuddi shunday. Oldingizda yo'llar turibdi, bunisi qiyin, bunga qila olamanmi deb shubha qilmang. Kimga? O'zimga deysizmi? Shubha qilmang Allohning qudratiga. Siz Allohdan so'rashni biling. So'rang, qo'rqmang. So'raganda tog'dek vashi dahshat narsalarni so'rang. Nega odamlar o'ziga yaxshi hayot ravo ko'rgisi kelmaydi? Yoki nega bir yaxshi mashina minishni xohlashni o'ziga ravo ko'rmaydi? Chunki menga Alloh bermasa kerak-da deb o'ylaydi. Fikr endi ochiq bo'lsa haqiqat juda ko'p insonda ko'rganman. Ichinglarda ham baribir shu narsa o'tgandir yoki ota-onalaringdan shu gapni eshitgan bo'lsalaring kerak. Bizga emas, qo'ygin bolam. Unaqa fikrlashingdan qo'ygin. Unaqa xom xayollarga osmonlarda uchmagin. Bo'ladigan ishni gapirgin, bo'ladigan joyga ishga kir, bir tayin bir ishing bo'lsin qo'lingda degan fikrda aytadimi? Aytadi. Bizda ham bo'lgan, hammada bo'ladi bu narsa. Chunki bugun sizlarga aytmoqchi bo'lgan narsa mana endi esimga tushib qoldi. Chunki bizning ota-onalarimiz SSR davrida o'sgan. SSR davri esinglardan chiqmasin. Qanaqa davr bo'lgan bu? SSR davri bu ishchilar davri bo'lgan. Faqat ishchi yetishtirib chiqarish bo'lgan. Fabrikalar, zavodlar, hattoki mahallangizdagi boshidagi magazin ham davlatniki bo'lgan. Bizning xalqimiz faqat ularga ishchi bo'lish kerak tushunchasi bo'lgan. Kommunistik partiyalar nima qilgan ular? Bizni xalqimizni faqat ishchi ruhida tarbiyalashgan. Bittasi biznes qilaman deb kallasini ko'tarsa chop tashlashgan. Jadidchilar nimaga yo'q bo'lib ketishdi? Nimaga ularni otib o'ldirishdi? Ular o'zini haqqini talab qilib chiqqandan otib o'ldirishdi. Demak, bizning ota-bobomiz, ota-onamiz SSRning qo'lida o'sgani uchun ular nima deydi? Qo'y bolam qo'lingdan kelmasa, bizga emas. Biz ana zo'rlar qiladi u ishni, puli borlar qiladi u ishni deydi. Bu ota-onangizdan xafa bo'lmang, ularda aybi yo'q. Ular SSR zamonida o'sganligi ularni shu fikrlashga majbur qilgan. Chunki bizning ota-onamiz SSR paytida yosh bo'lgan, bizcha bo'lgan, kichkina bo'lgan, to'g'rimi? Davrni ko'rgan, qatag'on davri, uravur, biznes qilaman desa chop tashlagan, ishchi bo'lasan, ishchi bo'lasan, ishchi bo'lasan. Hamma o'sha ishchi haqida o'ylagandan keyin psixologiyada shunaqa narsa bor. Yosh bola yoshligida nimani ko'rgan bo'lsa, ong ostida qolib ketadi. Ong ostida unda qolib ketgan. Demak, bizda ishchilik muhiti, hammamiz ishchi bo'lishimiz kerak deb yuravergan. O'shaning uchun boshqa davlatlar rivojlanib ketdi. SSRga turkum SSRda qolgan davlatlar qoloq bo'lib ketdi. Tushuntira oldimmi? Mana Turkiyaning rivojlanib ketganiga juda qiziqdim men. Nimaga Turkiya rivojlanib ketgan? 1961-yilda Turkiyada konstitutsiyada o'zgarish bo'ladi. Turk xalqini chet elga gastrobayder qilib jo'natish yo'lga qo'yiladi. Gastrobayderga Italiya bilan Germaniyaga jo'natadi turk xalqini. Turk xalqi oddiy ishchi Germaniyaning hovlisini sipirsin deb, Italiyaning uyini ishchisi bo'lsin deb faqat Italiya bilan Germaniyaga turklarni jo'natish boshlanadi. Oradan 10 yil o'tgandan keyin turklar qaytib kelishni boshlaydi. Italiyadan qaytgan turklar ishlagan puliga eski stanoklarni, italyanlardan qolgan eski arzon stanoklarni olib Turkiyaga olib kelishni boshlaydi va kiyimlar ishlab chiqarishni boshlar ekan. Germaniyadan borib ular yangi texnologiyalar o'rganishdi, o'rganib Turkiyaga olib kelishni boshlashgan. Ular uy qurmagan. Qarang, topgan pulini olib kelib texnika qilamiz, texnologiya qilamiz. Nimaga Turkiyada tekstil rivojlanib ketdi? Nimaga hammamiz harakat qilamiz Turitskiy mahsulot olishgan kiyimni? Chunki ular Italiyadan o'rgangan. O'sha paytda Italiya dunyo bo'yicha tekstil eng kuchli davlat bo'lgan. Bular ataylab o'sha davlatga borib, shuni sirini o'rganib Turkiyaga olib kelamiz deb, turklar uy uchun emas, mashin uchun emas,
Türk tili stanovini olamiz, italyan stanovini olamiz, italyan ishini o'rganamiz, bu yerda ochamiz deb mana Google'dan research qilinglar, ko'rasizlar shu narsani. Ko'rdingizmi? Ularda logikasi qanaqa bo'lgan. Biz u davrda SSR bizni ezganda, ishchi bo'lasan, ishchi bo'lasan. Bizdikilar hozir mana juda ko'pchilik bilan men talashaman va YouTube ham chiqaman. Rossiyaga bormasin deyman. Mehnat vaziri bilan oldingi hozirgisi emas, yo'q, hozirgisi. Husanov mana familiyalari yangi mehnat vaziri bilan 100-100 o'tirishga imkoniyat bo'lib qoldi. O'shanda aytdim. Rossiyani yoping dedim. Ko'zi chiqib ketdi. Jinnimisan sen dedi. Qanaqasi Rossiyani yopamiz? Rossiya bizni O'zbekistonni boqyapti-ku dedi. Kechirasiz dedim. Agar siz Rossiyani yopsangiz dedim, bizni xalqimiz shunaqangi xalqqa yo'lini topib ketadigan. Yevropaga otiladi. Turkiyani xalqini xuddi shuni gapirib berdim. Germaniyani Koreya qoloq davlat bo'lgan. Koreya shunaqangi qoloq davlat bo'lgan. U ham Germaniyaga otilgan, Amerikaga otilgan. Nega Koreyada mashina rivojlanib ketdi? Chunki ular hammasi Germaniyaga otilgan. Germaniyadan texnologiya o'rganib o'ziga tortgan. Umuman o'zining yangilik bo'lmagan Koreyada. Hammasini tushuntirib berdim. Mana men research qildim. Mana unaqa qildim. Shuncha davlatni ko'rdim. Lekin shu ishni qilsangiz xalqqa manfaatingiz tegadi desam, yo'q qilmayman dedi. O'ylab ko'ring dedim. Lekin men shu narsani amin bo'ldimki, chunki chet elga ishchi jo'natib shu narsani amin bo'ldimki, Rossiyaga emas, bizikilar Polshaga borsin. Yevropaning eng bir Latviya, Litvaga borsin. Polshaga borgan insonni ko'rdim, O'zbekistonga qaytganini, Rossiyaga borganini, O'zbekistonga qaytganini ko'rdim. Solishtirsangiz yer va osmoncha farqi bor. Rossiyaga borgan insonni fikrlashini ko'rsangiz o'zgarmagan. O'rischa fikrlash. İçer çeker. Kimdir aldasa, dur onu yedirdim deydi. Polşaga borgan insonni ko'rsangiz, nimadir yangilik qilish kerak-da. Ayırdan ona qarasan ko'rganman. Bu yerga ochishimiz kerak, rivojlantirishimiz kerak. Mana shunaqa. Ko'ryapsizmi mana farqi qanaqa? Yopsinmi? Karantinda yopdi-ku Rossiyani. Nima qildi xalqimiz? Yo'lini topdi, yashadi, o'lib qolmadi. Xuddi shunday. Yopish kerak uni. Oldingizda imkoniyatlar turibdimi? Eng osonini tanlamang. Buni sinfdoshlarim aksariyati Rossiyada. Har borganimda Surxondaryoga sinfdoshlarimni trening o'tib kelaman. Hammasi sen bilan o'tirib bo'lmaydi, turib ketib qolishadi. Nimaga? Chunki men chidolmayman, ularni Rossiyada yurganini ko'rib chidolmayman. Yoshi 30 dan oshib ketdi, lekin topgan narsasi uyi, bitta mashinasi, hech narsa yo'q boshqa. Oilani qanday boqyapsan desam, boshim hayron deydi. Yo'l yopib deydi. Mana ko'ryapsizmi? O'shaning uchun eshaklarni hangrab oldi. O'shaning mana bunaqa fikrlash qayerdan kelib qolgan menga? Ana shu palakat Amerikani ko'rgandan keyin. Arablar bilan suhbatlashgandan keyin. Arab bilan bir soat suhbatlashing maza qilasiz, uni fikrlashini eshitasiz. Dunyo qarashi boshqacha. Tushundingizmi? Demak, oldingizda hech qachon oson yo'lni tanlamang. Murakkabini tanlang, o'zingizni o'shanga uring. Yaponlarda bir gap bor. Yaponga mana shu ishni qilasanmi desa, kimdir qilganmi? Ha, qilgan. Men ham qo'limdan keladi qilaman deydi. Kimdir qilgan, yo'q, hech kim qilmagan. Demak, men birinchi bo'laman. Baribir qilaman. Ko'rdingizmi? Ikki yo'lda ham baribir qilaman deydi yaponlar. O'shaning uchun murakkabini tanlang, o'zingizga challenge bo'lsin. O'zingizni majburlang, o'shani kuchaytiring. Bo'ldim, savol tugadim.